Qoching, qoching. Biz video qo'yganmiz. 11,5 sotil uchastka, 7 xona uy bor, Pishirg'ishda. 70 ming dollarga darhol sotamiz. Notariusda shunday pul sanaladi va kadastr hujjati o'z nomiga rasmiylashtirib beradi. Kimda kim sotib olsa. Ha, bunisini endi yaxshi deyapti. Mana. Chu, chu. Shoqidan bitta torting.